Yangi germanskiyimiz bitib chiqdi. 26 razmerda bo'ladi, ramalari temir bo'ladi, diskalari alyumin, spisalari нержавейка, qanotlari нержавейка. Скорости bittalik. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, Ziyon Moto savdoga obuna bo'lib qo'yasiz. Narxi 800 ming so'm, hozir kami bu. Velosiped ko'rsatib qo'yasiz, Rahmonni. Assalomu alaykum. Mana yangi germanskiyimiz bitib chiqdi. 26 razmerda bo'ladi, ramalari temir bo'ladi, diskalari alyumin, spisalari нержавейка, qanotlari нержавейка. Скорости bittalik. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, Ziyon Moto savdoga obuna bo'lib qo'yasiz. Narxi 800 ming so'm, hozir kami bu. Velosiped ko'rsatib qo'yasiz, Rahmonni.